Assalomu alaykum, Omad bozorining obunachilariga mana sizlarga ikkita qism. Mana shu sizga bundan ortig'ini topolmadim mana. Mana ikkala taylarni ochib beradigan go'zallaridan olib keldik. Go'zallaridan qarang, sotidan ham sog'averasiz. 10 taga beraman deyaptilar, sakkiztaga bemalol sinaverasizlar. Hozir ma'lumotini beramiz yurgizib. Mana akalar, tishlari butun. Ochadigan emas, mana akalar. Qimmillamaydigan mollar. O'g'irlaring ham sog'averadi, nonga chiqib ketsalaring ham paqir turib turaveradi. Endi yechib ma'lumotini beraveramiz, aka. Mana shunisidan ma'lumotini beramiz. Mana qo'y. Akalar, go'zallaridan. Shoxlari bejo deydi-yu. 10 ta suti bor. Xotirjam sinab olishadi. Sakkiztaga sinaveramiz. Sinaverasizlar. Mana. Narxlari nechi puldan? Narxlari 23,5 xayrli qilib beramiz. Vodiy bo'ylab kam, доставка si bor, vodiy bo'ylab kam. Shunisiga kesmay mayli mayli. Mana shu xizmat boraveramiz. Endi mana. Ikkinchisi. Mana bunisi ham 10 ta suti bor, sakkiztasini olishaveramiz. Taylarni ochib yuradiganlar ekan. Bunisiga nechi pul? Bunisiga ham 23,5 kam bor. Vodiy bo'ylab доставка qilib beramiz. Voy voy, bu bo'ldi mayli. Akalar, ma'lumotini berdik, endi sog'ishga ketdik. Narigisidan Buni boshlaymiz. sutidan hani ertaga to'rt port olib yurishmaydi, mana shu to'rt sutni Qaymoq qilib. Yumshoq. So'skalarni ham ko'rsatayman. Hozir ko'rsatib beraman. Bittadan ketdi. Nima deyapti? Bu teshik bor-ku. Yumshoq. Aka, mana shunaqa mollar qayerdan topib kelasiz? Akangizga bitta topib keldik. Obunachimga beramiz shuni. Telefon qilsin, ish bitadi. Narxlari arzon. Dumini qimillatib qo'ygan jonivor. Videochi ham shu ekan. Tezda qaymoq bo'lishni boshladi. Aytyapti-da, to'rtta o'zi bilan mol. Ya ikki tomondan boshlavorlar endi. Mana yosh Nechinchi sinfsiz? Mana indamaydi yosh bolaga. Ha, o'zi soqsa ham, nonga chiqarib yuborsa ham turaveradi faqat. Baqirni tepmaydigan variant. Jonivorni qaranglar, dumlarini ochib beryapti. Ba'zan molimiz ko'shanib turibdi. O'ylanmasdan tepadimi, tepmaydimi deb o'tiraverar ekanda. Mana akalar dumlarni ochib berib, mana tugatdi, qaymoqlari to'la turibdi. Mana. Lim lim. Hozir to'kib, ana keling, baqirma. To'king. Ikkinchisiga o'taveramiz. Mana akalar, ikkinchisi sog'ilishni Nima boshladi. deyapti mana yumshoq yerilar. Yumshoq yumshoq. Mana iydi. Iyishni boshladi. Sovuqda endi yoriladida, yog' pog' surkan sog'salar mana. Hey turaveradi mol. Shilinganiga jahli kelyapti. Mana shunaqa zo'yka bor. 85 ming, mana shunaqa kichkinasi 25 ming. Mana molimiz. Mana akalar, bu yilisi ham tugadi. Qolgan ma'lumoti dadam bilan kelishaverasizlar. Men quyma qo'ying, mana ikki uni farqlab olishaversa, uniki ko'p ekan, buniki ko'p ekan. Qashqasi sal ko'proq, 1 litrcha ko'p. Farqlari. Bo'ldi, sog' bo'lishsin. Telefon qilishaveradi, aloqaga chiqishaversin, mana shu nomerlarga. Tirishtir, like bosinglar. Aka.